AQSh bilan Isroilning Eronga qarshi boshlagan urushiga nima uchun Turkiya u darajada aralashmayapti deb ko'pchilik aytayapti. Bilamiz, Turkiya ko'plab musulmon davlatlarda bo'layotgan muammolarga doimiy o'z munosabatini bildiradi, doimiy yordam qo'lini cho'zib keladigan mamlakat. Lekin harbiy masalalarga doim ham aralashavermaydi. Ayniqsa Eron masalasida rasmiy munosabatlar ham ko'p yangrayotgani yo'q. Ya'ni Turkiya Respublikasi prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'an tomonidan. Bu nafaqat boshqa mamlakatlarda, balki Turkiyaning o'zida ham ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Nima uchun Erdo'g'an jim, nima uchun Eronga qarshi qilinayotgan urushga o'z munosabatini bildirmayapti degan fikrlar yangrayapti. O'rtoqlar, bir narsani unutmasligimiz kerak. Turkiya hali 100 yil oldin yo'l qo'ygan xatosini unutgani yo'q. Ya'ni Birinchi jahon urushida noto'g'ri tarafni tanlab qo'yishi uning oxir oqibatda parchalanib ketishiga olib kelgandi. To'g'ri, ko'pchilik aytadi, Usmonli Turklar imperiyasi o'zi shundoq ham Birinchi jahon urushigacha ham ancha quvvatsiz bo'lib qolgan edi. Ya'ni uni Yevropaning kasal odami deb atashayotgan edi deyishingiz mumkin. Lekin baribir oxirgi nuqtani aynan 1914-yilda boshlangan, ya'ni Usmonlilar imperiyasi Avstriya, Vengriya hamda Germaniya tomonining Birinchi jahon urushida mag'lubiyatga uchrashi ortidan Usmonlilar imperiyasi to'liq parchalanib ketgandi va dunyodagi eng katta imperiyalardan biri hozirgi Turkiya hududidagina qolgan. Bu ham katta mashaqqatlar bilan 1923-yilda Mustafa Kemal Otaturk boshchiligidagi vatanparvar turkiyaliklar tomonidangina mana shu hudud saqlab qolingan. Aslida g'olib tomoni, ya'ni Fransiya va Buyuk Britaniyaning maqsadi aslida hozirgi Turkiya hududini ham butkul parchalab yuborish edi, lekin buning uddasidan chiqisha olmagan. Aynan mana shunday tarixiy xato va tarixiy saboq oqibatida bugun zamonaviy Turkiya jahon miqyosidagi mojarolarda aynan bir tarafni tanlab olmaydi, ko'p vektorli siyosat yuritadi. Ya'ni Ukraina Rossiya urushi boshlanganda Rossiya bilan ham Ukraina bilan ham muloqotlarni olib bordi va ikkisining kelishuvga erishish uchun muloqot maydonini tashkil etish tashabbusi bilan chiqdi. Hozir ham Eron, Isroil va AQSh o'rtasida boshlangan katta urushga ham u darajada aralashayotgani yo'q va u darajada o'z xalqini, o'z vatanini tahlikaga qo'yadigan qarorlar qabul qilishga shoshmayapti va menimcha bu to'g'ri qaror. Xuddi O'zbekistonning siyosati kabi O'zbekiston ham xorijiy mamlakatlarning barchasi bilan ko'p vektorli siyosat olib boradi, lekin aynan bir tarafni tanlab olib, qaysidir tomonga og'ib ketmaydi. Bu bugungi asrda, bugungi dunyoyimizda menimcha eng to'g'ri qaror bo'ladi. Siz bu haqda nimalar deya olasiz? Izohlarda o'z fikrlaringizni albatta yozib qoldiring.